Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun sizlarga ko'rsatilganidek, hozir dunyoga juda ham mashhur bo'lgan Tesla skaner radon diskasini avzo qilib beramiz. Diskamizning razmeri 19, rangi kumush rang, ya'ni silver, jisi 8.5. Ko'rsatilganidek, hech qanaqa mashinaga o'xshagan oqilaylik keltirib chiqarmaydi va tegib qolmaydi. Razbatovkamiz 5K114, diametr 64, yerda esa 40. Demak, bundan kelib chiqdiki, mashinada bunaqa chiqilib ketmaydi, ichkari kirib ketmaydi. Normal holatda turadi. Yurganda ham chiroyli ko'rinadi. Bu yerda Tesla logotipi bo'ladi. Hozir buni qo'ymaymiz, sotuv vaqtida qo'yib beramiz. Demak, diski Tesla'ning diskasi bo'lgani bilan, lekin Tesla narxida emas. Kelsak-da, kelishib chiroyli narxida qo'yib beramiz. Assalomu alaykum.